3. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet magazinida soch soqol chiqaruvchi, semirtiruvchi, ozdiruvchi va gijja qurtini davolashga, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof savdo internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoni ostida nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Belarus Ukraina yaqinida aksesserror operatsiya rejimini joriy etdi. Belarusning Ukraina bilan chegaradosh Lesnichiy viloyatida aksesserror operatsiyasi rejimi joriy etildi. Hudud aholisidan xotirjamlikni saqlash va xavfsizlik kuchlarining talablariga bo'ysunish so'ralgan. Boshqa tafsilotlar keltirilmagan. Lesnichiy tumani Ukrainaning Jitomir viloyati bilan chegarada joylashgan, aholisi taxminan 24 ming kishi. Belarusda oxirgi marta bunday rejim 2022 yil oktyabr oyida joriy etilgan. Eng so'nggi yangiliklar bizning kanalimizda. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.